O'zbekistonda qanchadan qancha odam Koreyaga kelolmasdan qiynalib yuribdi, lekin mani o'rtog'im Koreyaga почти 7 yil oldin biz bilan bir xil kelgan. Koreyada o'qidi, o'zini sohasida ham ish topdi. Bir 100 ming dollarlik оборот li biznes ham qilib ko'rdilar, ya. Shunaqa bizneslarni ham qilib ko'rdi, lekin oxirida Koreyani butunlayga tashlab O'zbekistonga qaytib ketyapti. Shuning uchun hozir sababini so'raymiz. O'rta, nimaga qaytib ketyapsiz hamma narsani tashlab? Sababi birinchi sabab maydarog'i, men uchun muhim sabab, bu yerda o'z davlatingizda his qilmaysiz. Endi bu ko'pchilik aniq deyish mumkin, lekin kelganingizdan keyin baribir ham qaysidir moment siz moslashmoqchi bo'lasiz, kirishmoqchi bo'lasiz, lekin odamlar bilan salom alik, там turishingiz boshqacha, baribir ham bu yerdiki bo'lmaysiz hech qachon. Shu narsani keyin har safar eslatib turishadi, shu ham ancha qiyinroq. Endi ikkinchi sabab, Koreya ancha odamni menimcha aldab qo'yadi deb o'ylayman. Koreyada chunki yashash oson, как бы qanaqa ma'noda, арбайт ga borasiz, там 택배 yoki misol uchun qanaqadir ish 회사 ga nomiga kirib olsangiz, ishlab yurganingizda successga ketyapman deb o'ylashingiz mumkinu, lekin sizni yo физический talablaringiz deb yoki faqat tilni bilganlaringiz deb, endi bizni holatda shunaqa olishgan bo'lishadi. И karyerni aniq mutaxassis bo'lib o'smaysiz unchalik deb o'ylayman. Maqsad qanaqa bo'lsa Koreyaga kelish kerak, qanaqa bo'lsa kelmasligi kerak? Agar maqsad pul bo'lsa, pulni ishlash bo'lsa, там uyni qurish, mashina olish, shunga o'xshash конкретный checklist laring bo'lsa, menimcha kelish kerak. Lekin o'qish bo'lsa yoki qanaqadir ambitsiyalaring bo'lsa, boshqacharoq, pulga unchalik bog'liq emas. Qiyin erishish, Koreya juda chalg'ituvchan, chalg'itib qo'yadi sizlarni. Odamni olovini o'chirib qo'yadi. Odamni olovini o'chirib qo'yadi. Da, o'chirib qo'yadi. Chunki birinchi kelganimizda har xil qiziqishlarimiz bor edi. Qorni to'yib qoladi odamni bu yerda. Qorni to'yib qoladi. Komfort zonaga tushib. Da, komfort zonaga tushib qolib, to'q qoringa harakat qilmaysiz deb o'ylayman. O'shanga ketyapman. Endi afsuslanishim mumkin, lekin ketib ko'rmoqchiman. Shunaqa, o'shanga Koreyadan kelishdan oldin yaxshilab maqsadlaringni aniq qilib olinglar. Baqa kelgandan keyin уже ancha vaqt yo'qotib qo'yishlaring mumkin. Shuning uchun maqsadlaringni aniq qilib, keyin kelishlaringni maslahat beramiz.